afsus ki, bugünkü kunda cemiyatimizning turli sahalarda hasad illatiga mubtalo bo'lgani siri emas. Ko'p hollarda ziyoli insonlarga nisbatan hasadgo'ylik bilan muomala qilinish juda achinarli holdir. Bunday holatlar islomning avvalida mushriklar tomonidan kuzatilar edi. Alloh Qur'oni Karimda marhamat qiladi. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullohu min fadlihi فَقَدْ آتَيْنَا آلَ إِبْرَاهِيمَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَآتَيْنَاهُمْ مُلْكًا عَظِيمًا صدق الله العظيم Yoki ular Alloh o'z fazlidan bergan ne'matlari uchun odamlarga hasad qilishadimi? Axir biz ilgari ham Ibrohim nasliga, Yusuf, Davud, Sulaymon kabi zotlarga kitob, hikmat berib, yana ularga buyuk mulk hukmronlik ham ato etgan edik-ku deb marhamat qiladi Niso surasining 54-oyatida. Demak, ilm va hikmat ham Alloh taolo tomonidan berilgan ulug' bir ne'mat bo'lib, bunga hasad bilan emas, balki havas bilan qarash ayni dinimizni buyurgan ishlardandir. Havas mazmunidagi hasad haqida Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam hadislarda aytadilar. La hasada illa fi ithnayn. رجل آتاه الله قرآنا فهو يقوم به آناء الليل والنهار ورجل آتاه الله مالا فهو ينفقه آناء الليل والنهار ikkidan boshqaga hasad qilish yo'q. Alloh Qur'onni ato qilgan kishi va Qur'onni kechayu kunduz haqqini ado qiladigan kishi, ikkinchisi Alloh bergan va u molni kechayu kunduz infoq ihson qiladigan kishi deb marhamat qildilar. Demak, hayotda hasadga o'xshaydi-yu, lekin aslida havas bo'lgan amal bor ekan. Bu ruxsat bu. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytayaptilarki, ikkita kishiga hasadu, lekin u hasad emas, u havas qilinadi. Birinchisi, bir inson ahli Qur'on, Qur'onni yoddan biladi. Qur'onini ertaga kech o'qiydi. Ahliga o'rgatadi. Bu insonga havas qilsa bo'ladi. Nima uchun? Ya Rabbi, seni kalamini okusa, kalamini tüşünse ve keşeyi kündüz kalamini bilen bille bose ve kalamini ahlige örgetse, özdenkiyin mirasxorlarga örgetse, kaniydi ben hem şu insanga okusasam edi deyişlik bu havas bu, bu hasadmez. Hasad bose o karege varu, şu kaniydi bir Kur'an okami kase, şamallab kase, hatim gotami kase, ya bu nese bose deyiş bu hasad bu. Yok. Xatimga o'tayotganda qalbimiz yumshab, ko'zimizga yosh kelganda, "Mana ham o'g'lim qani edi shu mihroblarda xatim qilsa edi" deyishlik bu havas bu. Bu birinchisi. Ikkinchisi esa bir insonga Alloh mol berdi, dunyo berdi. Dunyosi ko'p, lekin o'sha dunyosini kechayu kunduz Allohning roziligi uchun ishlatadigan insonlar bor. Boylar ham ikki xil bo'ladi. Haromga ishlatadigan boylar bor, halolga ishlatadigan boylar bor. Haromga ishlatadigan degani Alloh man qilgan narsalarga pullarni sarflaydilar, chochadilar. Lekin halolga ishlatadi degani dunyo topdi. Alloh nimaga ishlat degan bo'lsa, o'shanga ishlatib charchamaydi. Infoq qilsa infoq, ehson desa ehson, sadaqot desa sadaqot, zakot desa zakot. Hamma Qur'onda va hadisda aytilgan yaxshiliklarni pullarini tikadi. Ana shunday insonlarni ko'rganimizni ya Rob. Qani edi men ham shu inson kabi boy bo'lganimda edi. Men ham faqatgina qiynalgan insonlarga yordam qilardim. Sen aytgan yo'llarga dunyoyimni sarf xarajat qilardim deyishlik bu dinimizda mumkin bo'lgan havas ma'nosidagi hasad hisoblanar ekan.